Assalomu alaykum do'stlar, sizlar bilan Ustuniy kanali. Do'stlar, bu galgi video roligimizda biz sizga ajoyib va kerakli ma'lumotlarimizni yetkazishga harakat qilamiz. Marhamat, video roligimizni ko'rib tomosha qiling va videomizdan o'zingizga kerakli ma'lumotni olgan bo'lsangiz, kanalimizga obuna bo'lib, video roligimizga like tugmachasini bosib qo'yishni unutmang. Barchamiz kutayotgan Chevrolet Onix avtomobili 2022-yilning oktyabr oylariga sotuvga chiqarilishi va yaqin kunlarda ommaviy tarzda ishlab chiqarilishi yo'lga qo'yilishi kutilmoqda. Endi esa biz sizlarni ushbu yangi Chevrolet Onix avtomobilini qanday pozitsiyalarda ishlab chiqarilishi va qolaversa qanday dvigatellar bilan jihozlanishi va ularning uzatma qutularini qanday holatda soz holatda ishlab chiqarilishlari haqida ma'lumot beramiz. Chevrolet Onix avtomobilining dastlabki pozitsiyalari quyidagilardan iborat. 1LS, 1LT, 3LT pozitsiyalari 86 ot kuchiga ega bo'lgan 1.2 litrlik dvigatel bo'ladi. Ular faqat mexanik uzatmalar qutisi bilan jihozlangan holatda va qolaversa po'lat g'ildiraklar bilan jihozlangan holatda ishlab chiqariladi. Endi esa sizlarni qolgan pozitsiyalari bilan tanishtirishga harakat qilamiz. Tur LT, LTZ, Turbo, Premier 1, Premier 2 va Redline pozitsiyalari 130 ot kuchiga ega bo'lgan 1.2 litrlik turbo dvigatellar bilan jihozlangan holatda ishlab chiqarilishi kutilmoqda. Ushbu pozitsiyalar avtomat uzatmalar qutisi va qotishma g'ildiraklarga ega bo'lgan holatda ishlab chiqariladi. Ya'ni barantroq pozitsiyalari avtomat korobka va saka diskalar bilan jihozlangan holatda ishlab chiqarilishi kutilmoqda. Keyingi galgi video roligimizda biz sizlarga ushbu Chevrolet Onix avtomobilini narxlari haqida ham to'liqroq ma'lumot berishga harakat qilamiz. E'tiboringiz uchun katta rahmat do'stlar. Sog' bo'linglar, salomat bo'ling va video roligimizga like bosib, kanalimizga obuna bo'lishni unutmang.